Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Tafakkur tomchilari Abdulla Oripov she'riyati bilan bog'langan navbatdagi chiqishimiz sizning qutlug' nigohingizda. Hozirgina tadbirdan qaytib kelyapmiz, mana adiblar xiyobonida bo'ldik. Chiroyli tadbir bo'ldi, 100 ga yaqin talabalar qatnashdi. Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari institutining gidrotexnika qurilishi fakultetining professor o'qituvchilari, talabalari hammasi ishtirok etishdi. Men Abdulla Oripov ijodi bilan bog'liq bo'lgan albomga deb nomlangan bir she'rini tahlil qilishga intilmoqchiman. Jorj Gardon Bayronning bir hikmati bor. Shuni epigraf sifatida shu she'rga Abdulla Oripov qayd etgan ekanlar. O'z qalbini dafn etdi shunda. O'z qalbini dafn etdi shunda deb nomlangan. She'rning nomi esa albomga deb aytiladi. Yuzlab shoir yotgan qabriston aro ko'mmoqdaman men ham qalbimni. Yuzlab mazor ichra adashmay aslo topa olgan mening qadrimni. Qabr bilan qadr so'zni uyg'unligiga qarang. Qabr ko'milishga agar u chinakam ijodkor bo'lsa, u shunchaki xazina emas, dafina bo'ladi. Dafina esa bu ko'milgan boylik degani. Qabr va qadr so'zini keltiradi. Qadrimni topdim deganda yer ham yediradi. Ham kim bo'lishdan qat'i nazar o'zini bag'riga oladi. Bag'ri kenglik bor unda. Ana shuning uchun ham berdim. Qabriston haqida gapirib bir chiroyli bir manzarani keltirapti. Qabriston haqida she'rlar ko'p. Chustining she'rini hammamiz yaxshi bilamiz. Indamaslar olamini sayrayladim. Sayretim ben biri yo'q hayrayladim. Eng ajib olam ekan bu olami. Bunda kelsin bo'lsa har kimning g'ami deganda ham g'am tashvishni u yoqda qoldirasan. Qabriston osudalik osoyishtalik makoni degan bir ma'nodor ishora borligini sezamiz. Shirni davomida yozadi Abdulla Oripov. Mana gulga chumib yotibdi bayron. Faxrlanib lordligi uchun sen meni unutib qo'ymagin, ammo gunohim havaskor mo'rtligim uchun. Jorj Gardon Bayronga havas qiladi. Uningdek bo'lishga intiladi. Lekin men hali mo'rtman. Hayotiy tajribam yo'q. Havaskor bir shoirman degan ma'noda kamtarona ulug' shoirning ijodiga, hayotiga baho berishga intiladi. Yana yozadi. Rein bo'ylaridan geyni ham shunda go'zal Lareliya tinglar sirini. Bir qo'li inqilob nag'orasida Amaliya tomon cho'zgan birini. Mana cho'zgan birini. Mana bu yerda ham bir qiziq holatni ko'rishingiz mumkin. Bu geniy nemis adibi o'zining buyukligi bilan alohida o'rin tutganlardan biri Heinrich Heine. Demak, mana hammalarni qandaydir ma'noda ijodidan bahramand bo'lmagan bo'lsa, ular hayotini sinchkovlik bilan o'rganmagan bo'lsa, she'r ham yuzaga tushmasdi. Bu oddiy so'zlarda jamlanmasi, qofiyalar tizimi bo'lib qolardi. Shoir unday qilmaydi. Davom etyapti. Yuzlab shoir yotar bunda, bari ham janglar maydonida jangdan so'zlagan. Nechun senga kelganda albom, har kim o'z dardini aytib bo'zlagan. Rasm mangulikka muhrlanishning bir texnik vositasi bezoni. Lekin aslida xalq uchun, vatan uchun qayg'urgan, kuyingan va unga o'zining mehrini bergan insonlarga bu boshqacharoq bir taassurot uyg'otishi mumkinligini ham yodda tutishimiz kerak. Demak, albom o'zidan rasmlar, u ham o'ziga xos tarzda. Chunki u yerda har xil holatda, har xil kayfiyatda, har xil yoshda tushirilgan bo'ladi. Hammasini jamlanmasi u. Davom etamiz. Buyuk jangchilar ham varag'ing ochib, alamlar sharhidan
o'lmadi aslo, o'tmadi aslo. Albom, albom janglar da'vatiga sen nahot berolmasding bir aksi sado. Bu nihoyatda o'ziga xos va moslik kasb etadi. Buni bilmaslik mumkin emas. Ana shu jarayoniga qaraymiz. Yana davom etamiz. Yuzlab shoir yotgan shu albom ichra men ham qalbim uchun qabr qazaman. Hali iz tushmagan oppoq varaqqa men ham o'z dardimni yozaman. Aslida albom so'zlamasdan so'zlash, bo'zlamasdan bo'zlash degani. Chunki unda holat, qiyofat, yuz-ko'z ifodasi, kiyimlar, tabiat manzaralari, qo'ynida tushgan suratlar bor. Shuning uchun ham bu albom janglar maydoni deb ham bir tashbihiy ifoda kelyaptiki, buni ham bir o'ziga xos bir mazmuni borligini yoddan chiqazmaslik kerak. Davomida kim menga aftini bujmaydi shu zum, kim menga panadan e'lon qildi jang, gar shu asrga ham hur vatan ishin o'z ishimdir deya qabul etmasang. Qarang bu fikrni, ifodani, obrazni. Bu nihoyatda jarangdorligi va tabiiyligi bilan sizning ruhiyatingizga yaqin. Tan olmasang agar millionlar dardin, uni albominga yozmasang agar, mayliga kuzlaring ko'zlaring demoqchi, ko'zlaring ko'r bo'la qolsin, mayli quloqlaring bo'lib qolsin kar. Voqelikni his etmaslik, bilmaslik, shijodda birga faoliyatda birga bo'lmaslik, bu o'z-o'zidan g'ofillik, g'aflat bandasi. Uyqudagi odam bu. Ana shuning uchun o'z qalbingni, dardingni yozish deganda albomga deb nomlanganda ham she'r o'ziga xos tarzda bir ishoratlar bor. Davomida o'qiymiz. Ko'zlaringni ochgin, qara dunyoga, do'stim, haqiqatni his et bir zamon. Sen uchun, men uchun jangda mardona million million odam to'kkan edi qon. Bu insonni tasavvur olami va tafakkur dunyosi keng bo'lishi kerak. Biz uchun ajdodlar jon berdi, qurbon bo'ldi, qon kechdi front jabhalarida. Lekin albomda bularni surati aks etdimi, aks etmadimi, biz haqiqatni bir anglashimiz, bilishimiz kerak. Mana shuning uchun ham tarixning buyuk bir qudrati, tarixning o'zi albom. Biz faqat uni ko'rib suratlarda ko'ramiz, filmlarda ko'ramiz, urush manzaralarida. Lekin buni azoblari qay darajada bo'lganini har doim ham his etavermaymiz. Qarang. Yana she'rni davomida yozyapti. Tarix bizlar uchun jangga kirganda nima kerak? Yashash o'rgimchak misol. Ozodlik yo'lingga g'ov bo'lganlarga nayzaday sanchulu tezroq bo'la qol. Juda katta obraz va mohiyat kelyapti bu yerda. Buni bilmaslik, his etmaslik aslo mumkin emas. Ana shu jarayonlarga e'tibor qilamiz. Mana hurriyat shundagin ezgu so'zdir kim. Uning zamirida eng oliy qismat. Unda men axtargan eng porloq inson, unda men istagan sinmas haqiqat. Haqiqatning buyukligi, haqqa yetishning yo'li, bu insonning haqiqatga sadoqati va shu yo'lda kerak bo'lsa jon berishga ham tayyor ekanligiga xos da'vat, chorlov bor bunda. Mana she'r davomida, ya'ni oxirgisida 1964-yilda yozilgan bu she'r. Qarang mana, shogirdi yozgan she'ri o'ziga xos tarzda bo'lyapti. Yana aytyapti. Hur vatan so'zini yozdim albomga.
Sen unda bakmagin bir ermak simon, sen unga bakmagin bir ermak simon. Kalbim buyurmasa biror sözni ham yozmasman hech qayda, hech vaqt, hech qachon. Kalbim buyurgan narsani yozaman. Kalb amri men uchun haqiqat yo'li. Demak, tili boshqa, dili boshqa insonlardan Xudo saqlasin degan mazmun bunda borligini bilib turibsiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. E'tiborlaringiz uchun rahmat.